It's been said and done. Every beautiful thought's been already sung. And I guess right now here's another one. So your melody will play on and on. With the best of on, you are beautiful. Like a dream come alive, incredible. Encore by Films wa 20th Century Fox Home Entertainment taqdim etadi. Movie Package Company mahsuloti. Bridgeport, Connecticut shtati. 2002-yil. Otam menga seni himoya qilish uchun doim yoningda bo'la olmayman derdi. U jinoyatchi edi. Joni omonat ekanini yaxshi bilardi. U menga sen suyanishing va ishonishing mumkin bo'lgan yagona odam o'zingsan, ammo shu odam ham vazdi pand berib qo'yadi deyishni yaxshi ko'rardi. Ota menga jang qilish, omon qolish sirlarini o'rgatgan. Hech qachon qurbon bo'lmaslikni, hech qachon yig'lamaslikni o'rgatgan, chunki ko'z yoshlaring senga qarshi qo'llanishi ham mumkin. И когда его убили, я не плакала. Ни разу. Хеч хочу. Конли Касас. Арлингтон, Вирджиния, штата. On ikki yildan so'ng. Seni baxtli bo'lishingni istayman, ammo ehtiyotkorlik ham zarar qilmaydi. U bilan maktabda tanishmagansan har holda. Nozik vaziyatda tanishgansizlar. Ha, giyohvandlikdan davolangan paytimizda. U bo'lmasa o'lib ketgan bo'lardim. Men hammasini tushunaman, ammo u haqida hech narsa bilmaysan-ku. Uni o'tmishini inobatga olsak, hech kim unga kafolat bera olmaydi. Akam omadli ekan. Otam omad tez-tez kelishi uchun ham qobiliyat kerak derdi. Demak, akam professional omadli ekan-da. Nikoh shartnomasi tuzish hozirgi kunda tabiiy jarayon derek. Nikoh ham biznesga o'xshaydi. Agar qutur yetsa, qutulish strategiyasini o'ylab qo'yish kerak. Yeva imzo qo'yib bo'ldi. Agar meni merosdan mahrum qilmoqchi bo'lsangiz, qog'ozlarni tayyorlab qo'ying. Ularga ham imzo qo'yaman, lekin bilib qo'ying, menga qochish strategiyasi shart emas. Shunday qilib, ikkovimiz endi do'stmiz. Endi biz seni qarindoshlaringmiz. Iltimos, o'tirib oling. Derek bilan Yevaning hayotida endi juda muhim davr boshlanadi.
Мен Дерек. Мен Дерек. Сен Еваны. Сен Еваны. Қануни рафиқам деп. Қануни рафиқам деп қабыл қылдым. Qo'rqishni bilarkansan-ku? Qo'rqoq bo'l. Qo'rqyapman. Bobom bu mulkni 40-yillarda suv tekinga olgan ekan. Yoshligimizda tez-tez bu yerga kelib turardik. Endi esa otam bu yerga kelishdan or qiladi. Faqat 5 yulduzli mehmonxonalarda turishni ma'qul ko'radi. Bo'sh yoqdimi? Zo'r joy ekan. To'g'ri. Mana bu kishi meni buvim. Nikoh marosimida suratga tushgan. Mana bu suratdagi esa tog'am bo'ladi. Yonida men oyim. 2 yoki 3 yashar payti. Bilasanmi, uni vafotdan keyin birinchi marta bu hovliga kelishim. Sen unga yoqqan bo'larding. Afsus, hayotligida ko'rmadim. Da. Haqda o'ylayapsan. Buni men sendan so'rashim kerak. Ha, odatda shunday, lekin... Oy, xudoyim. Salom. Mumkinmi? Isming nima? Ricardo. Ricardo. Buncha chiroyli. Juda mos keldinglar. Senga yarashar ekan. Rostdan. Salom. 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 Oy, assalom. Dadasiga borgisi kelib qoldimi? Mayli, uni olamiz. Qani, dadajoningga kel. Ana shunday. Ketganda. Bilasanmi, sendan zo'r ona chiqadi. Rostdan? Ha, albatta. Men notinch vaziyatda katta bo'lganman. Endi bizda bolani qanday tarbiya qilmaslik bo'yicha tajriba bor. Shuning uchun Elban, men hojatga borishim kerak. Elban, ispatchisi, chiroy yetir. Men hozir kelaman. Я скоро вернусь. Поцелуй меня. Только никуда не уходи. Тағын, мені ташлап кетме. Salom, ishlar qalay? Yaxshi.
Мэнни. Ева. Танышкенімді құрсаман, Ева. Гузел манзара, доғыр ма? Ха, ажайып. Қайырлықсыз? Коннектикут. Эрл Сандерсонны танисыз ма? Білмас екен ма? Ухар елі тәшірек бұйырарды. Ухам Коннектикуттан келеді. Шынаңқа ма? Коннектикут әнші кетті штат. Ха, тоғыры. Мені Техаста айлам бар. Чынарли? Ха. Біздің ұзор ойкен. Ха. Азизім, танышылар бұ Мэйни. Оның Техаста айласы бар. Мэйн. Салам, ішлер қалай. Яқшы, өзің қалайсы. Яқшы, рахмат. Құш келіпсізлер. Рахмат. Рахмат. Оралге қанчы мүдетке келдіңіз? Яна бір күн тұрамыз. Түнні қам сапла. Кабаратеге бардыңыз мү? Есіл олмадым. Демәк, бормаганбыз. Бұ чырайлы, жүдейім чырайлы мәкон. Үйірді Кариб қавзасыдан ең ұзын арқолы ел орнатылген. Йоқ, мен барантлейден қорқама. Яқшы тәкіліп болды. Болды күл. Зор жақын. Мені танышым ұшы жайны қожайыны. Істесәңіз ертегі сізлеріні башлап барамын. Ишаның, бұ жүді қавсыз тамаша. Бұ елі бар йоғы бітті адам болды. Бар йоғы бір кіші ме? Вахимеге түшмейлер, қазірләштім. Қош, рақсыз Рақс түшеміз ма? Йоқ, яқсы арқанлы ел. Мен рақсын яқшы көремін, Дерек. Айтқанша, мені достым шу оралдагы ең зор клубны қожайыны. Осы жерге барышымыз мүмкін. Мен қарсы емес ма? Жаным білем барамын. Бір оқ білен екі қияны ұрасыз. Жаным білем. Білесем ма, сен нема қылемен? Дерсен. Мен облан рақ түшбақшы едім, халас. Бұл қыз мен білән түшінәрдей ма? Өзіңізді бас. Өзіңізді бас еңді ма болып? Ой, рақ түшке тәкіліп қылды. Оларыны мен башлап келді. Нема бопты? Олар мен білән. Қамасы жайды. Олар мен білән. Өзіңізді бас. Бұл қыз мен білән түшінәрдей ма? Тоқтап тұр. Кейін гәпләшеміз.
hali bu yerga, tezroq. Hammasi yaxshi, azizam. Tezroq, tezroq harakat qilinglar. Yur, yur oqa. Ketdik mana bu yerga. Ketdik, ketdik. Tezroq mashinaga o'tiringlar. Qani o'tir. O'tir mashinaga. Bo'ldi, hayda, tezroq, tezroq. Doim shu ahvol. Nima bilan raqs tushmoqchi edim, xolos. Bo'lmagan gap. Bunisi ikkinchisi. Boshqa chidolmayman bu qilig'inga. Meni eshityapsanmi? Eshityapsanmi deyapman. Men o'ynagani kelganman, o'ynadi. Bu oxirgisi bo'lsin. Nima bo'ldi o'zi? Menimcha ertaga bu klubga bormasak kerak. Eva, boya kimni kaltaklading bilasanmi? Bu katta biz og'ayni. Endi ahvol chatoq. Foy, xudoyim. Lekin sendan qo'rqish kerak ekan, Eva. Klubda qoil qoldirding hammani. Seni ninja deb o'ylab qoldim. Aqldan ozish mumkin. O'zi ham. Men o'zini bos. Bo'ldi, unut. Boyagi qiz senmiding? Ha? Meni kechir. Boya ko'rmading-da, og'ayni. Bir ayol Evaga yopishuvdi, Eva sakrab tepib yerga yotqizdi. Bunaqasini birinchi marta ko'rishim o'lay agar. U ninzani o'zi edi, qasam ichaman. Hamma qoyil qoldi. Ey, yaxshi maslahatim. Hech kimga ishonma. Senim otangga o'xshagan ablahmisan? Men 15 taga roziman. 15 ta bo'ladimi? Тогда лучший способ защитить себя – напасть первой. Отвали, козел! Нужно быть жестче, быстрее, проворнее, хитрее, чем противник, ты понимаешь? Чёртова тварь! Потом ты забудешь о боли, забудешь о страхе. Запомни этот урок, ты поняла меня? Вставай. У многих есть границы, за которые они не выйдут. Ты научишься выходить за них. Научишься выходить за границы. Никто не победит тебя. Ты отправишь их всех в могилу. Сколько времени? Я не знаю, сколько. Ладно, ладно, я открою. Иду, иду. Мэнни? Салам, бу менман. Кулак сол, эшикни оч. Нима? Klubdagi katta biz odamlarni to'plab shu yerga kelyapti. Niyati yaxshi emas. U bu yerda turganimizni qayerdan bilibdi? Bilmadim, balki taksichi sotib qo'ygandir. Narsalaringizni tez yig'ishtiringlar, bu yerdan ketamiz. Jiddiy aytyapsanmi? Qayerga ketamiz shu topda? Ha? O'zingni bos, hazillashyapman. Voy, sen yaramasi. Rosa jinni ekansan. Kechir, shunchaki arqonlik yo'lga ulgurish uchun sahardan uyg'otishimga to'g'ri keldi. Yo, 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 men borolmayman. Biz kecha rozi bo'lmadik shekilli. Ketdik, ketdik. Eng xavfsiz joyga boramiz. Shoshilmasak bo'lmaydi. Aks holda osma ko'prikning egasi Jojo bizni kutib turmaydi. Hamma mahkam ushlasin. Qo'y, yo'lda tushib qolmanglar. Qo'y, bo'la qolinglar. Keyingisi? Yo'q. Siz chiqing. Yo'q. Bo'ling. Sen navbating. Qo'rqma, azizam. Aslo qo'rqma, hammasi yaxshi bo'ladi. Yana tekshirib ko'ring, hammasi joyidami? Hammasi joyida. Kamchilik yo'q. Bo'pti, suratga olaman. Seni boshqa ko'rmasam kerak. Unday dema. Mana bu tasmadan ushlab oling, o'zingizni orqaga tashlang. Olg'a? Ey xudoyim. O'zingni orqaga tashla. Yo xudoyim. Barakalla Eva. Oz qoldi. Mana kelding. Ha, ana shunday. Bo'ldi, to'xta, to'xta. Yaxshi. Bo'la qol og'ayni. Wow.
Mana men ham keldim. Barakalla og'ayna. Xo'sh qalay bo'ldi? Taassurot qanday? Gap yo'q. Shundaymi? Ha, hali shoshmay tur. Hozir bitta joyga olib boraman. Bundan ham zo'r. Hayron qolasan. El viodador. To'xta, buni ma'nosi nima? Beva qoldiruvchi. Beva qoldiruvchi. Mana yetib keldik. El viodador. Buni qaray-a. Xo'sh qalay? Dahshat-ku. Ajoyib, to'g'rimi? Meni bunga yuragim chidamaydi. Bu Karibdagi eng uzun osma ko'prik. Yo'q, bu qo'limdan kelmaydi. Kerak emas, iltimos. Hazillashyapsanmi? O'tolmayman, rostdan. Shunchaki o'zingni orqaga tashlab mazza qil. Bo'ptimi? Eshitdingmi? Qani bo'ladi? Birga o'tamizmi? Nahotki. Bo'pti, men birinchi o'taman. Buni qara. Juda ham uzun ekan. 1 mil. Uzunligi 1 mil. Ro'parosi 1 mil. Ro'parosi 1 mil. Bo'pti. Qo'yer. Mayli, o'tamiz. Xo'sh. Yaxshi. Olg'a. Ey xudoyim. Дахшат! Эрам ғыр джинна. Э, худоям! To'xta, to'xta, to'xta. Yo'q, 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 yo'q. Ey, xudoyim. Jinosan. Unga yordam bering. Xo'p, o'zingizni bosing. Mening yordamga boryapti. Bardan bo'l. Ey xudoyim, mahkam ushla, kelyapman. Mana men kelyapman. Hozir seni qutqaraman. Hoy, hoy, hoy. Bo'ldi, vahima qilma. Hammasi yaxshi bo'ladi. Senga yordam beraman. Men. Sekingina oyog'ingni tushir. Tushir, tushir. Mana shunday. Xo'p. Ana shunday. Yaxshi. Qani endi mahkam quchoqlab ol. Bo'la qol. Yaxshi. Belimdan ushlab ol. Eshityapsanmi? Shu narsa. Mahkam ushla faqat. Ey xudoyim. Hammasi yaxshi bo'ladi. Meni qo'yib yuborma. Mahkam ushla. Ana shunday. Quchoqlab ol. Bo'ldi. Bir. Qo'rqma, qo'rqma, seni ushlab turibman. Bo'ldi. Sirpanib ketyapman. Ushla, mahkam ushla. Qo'lim sirqalib ketyapti. Yo'q, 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 mahkam ushla, qo'yib yuborma. Qo'yib yuborma. Men seni sirqalib ketyapman. Ushla, qo'limni qo'yib yuborma. Ey xudoyim. Yo, xudoyim, tez yordam chaqiring. Meni kechir. Bir mijozimiz sirpanib tushib ketdi. Haliga uzun arqonli yo'lda. Biz hozir Derek!
خدایم درک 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 منی Yok yok sizge mümkün emas. Erim bilan ketaman. Yok kechirasiz. Mümkün emas. Axir nega? Yok erim bilan ketaman. Begonalarga chiqish mümkün emas. Tartib shunday. Mashinada faqat bemor ketadi. Begonalarga mümkün emas. Bu sug'urta bilan bog'liq ekan. Bo'lmagan gap. Men erim bilan ketaman. Kechirasiz mümkün emas. Bo'pti. Qaysi shifoxonaga olib borasiz? Qayerga olib borasizlar? Markaziy shifoxonaga. Mana marhamat. Markaziy shifoxona. Bo'pti. Shoshilinglar. Tezroq boringlar. Qani. Ketdik, ketdik. Bu manzilni bilasam? Ha, albatta. Qaramayni. Boyagi bola qani? Men bilmayman. Bilmayman. Tuzakmisiz? Yordam kerakmi? Yo'q, yo'q. Men markaziy shifoxonaga borishim kerak. Yaxshi, yuring, olib borib qo'yaman. Yana qancha kutish kerak? Kechirasiz, men bor uzr. Kechirasiz. Shoshmay turing. Hozirgina shu yerga erimni olib kelishdi. Ismi Derek Grant. 20-30 daqiqa avval tez yordam mashinasida iltimos qarab ko'ring. Avval mana bu hujjatni to'ldirib bering. Yo'q, shunchaki ro'yxatni qarab bering. Hozir olib kelinganlar ro'yxatini ko'ring. Kechirasiz xonim, buni to'ldirish shart. Aks holda topib bera olmayman. Iltimos ro'yxatni ko'ring, Derek Grant. O'tinib so'rayman sizdan. Kechirasiz, ammo bizda Derek Grant degan bemor yo'q. Meni kechirasiz. U malla soch, ko'zlari ko'k, amerikalik. Salom, bu menman. Sizda malla soch, ko'zi ko'k, amerikalik bormi? Siz Derekka qo'ng'iroq qildingiz. Afsus, javob bera olmayman. Menda asal oyi boshlangan. Mayli, kutib turaman. Siz Derekka qo'ng'iroq qildingiz. Xotini erim sizlarda deyapti. Yaxshi tushundim. Afsus, Derek Grant yo'q ekan. Bu markaziy shifoxona, to'g'rimi? To'g'rimi? Ha, albatta shu yer. Ular tez yordam erimni aynan shu yerga olib kelgan. Ular menga shu qog'ozni berishdi. Ammo u bizda emas. Siz yana bir bor qarab ko'ring. Tez yordam mashinasidan shu yerga olib kelishgan. Senyora, men qo'ng'iroq qildim-ku. Bizda Derek Grant degan bemor yo'q. Bunday odam yo'q ekan. Boshqa shifoxonalardan surishtirib ko'ring. Boshqa markaziy shifoxona ham bormi? Yo'q, markaziy yagona. Boshqa oddiy shifoxonalarga borib ko'ring. Ro'yxatni tekshirtiring. Telefon orqali so'rasangiz ham bo'ladi. Ishonchim komil, eringizga hech narsa qilmagan. Eshitaman? Senyora, senyora. Dara. Senyora. Senyora, bu yoqqa bir qarang. Senyora. Tiene que salir, señora. No puede estar aquí. Tiene que salir. Tranquila, pero tiene que salir, señora. Usted no puede pasar. Menga tegmay. Qo'lingizni oling. Iltimos, qo'lingizni oling deyapman. Del Maestro shifoxonasi. Kechirasiz, xonim. İltimos.
Men Derek Grant'ni qidiryapman. U sizlarda emasmi? Derek Grant. Ro'yxatni tekshirib ko'ring. Mana u. U shu yerdami? Tez yordam mashinasi olib kelmadimi? Yo'q. Union Medical klinikasi. Kechirasiz xonim. Iltimos. Men salom. Derek Grant'ni qidiryapman. Erimni qidirib yuribman. Mana uning surati. Xonim, uni ko'rmadingizmi? Menga yordam bera olmaysizmi? Alo, Cindy, bu Eva. Assalom, tinchlikmi? Derek, senga qo'ng'iroq qilmadim? Yo'q, nima bo'ldi? Tinchlikmi? Punta Cana politsiyasi. Kechirasiz, meni erim yo'qolib qoldi. Inglizcha bilmaysizmi? U shifoxonaga qo'ng'iroq qilib, eringizni surishtirib beradi. Meni tushundingizmi? Не дергайся. Думаешь, тебе нужна моя помощь? Тебе нужна чья-нибудь помощь? Нет. Единственное, на кого ты можешь рассчитывать, это на саму себя. Это затянет рану. У выживших шрамы, у проигравших похороны. Шрамы, вот что тебе нужно. Они как татуировки, но их история интересней. Эва, ты прочнее самого прочного металла. Никогда не забывай об этом, ясно? Kim tez yordam chaqirdi? Aniq esimda yo'q. Uning ismi Jojo edi shekilli. Mayni uni shunday chaqirganda. Sizlarni u yerga Mayni olib bordimi? Ha. Mana surati chap tomonda. Familiyasi nima? Bilmayman. Qayerda tanishgansiz? Qanaqadir restoranda sohilda. Qanaqadir restoranda sohilda. Nega eringiz bilan birga ketmadingiz? Ular ruxsat berishmadi. Nega? U qandaydir sug'urta shartlari bilan bog'liqmish. Ammo chiqishga rosa harakat qildim. Qayerga olib ketishganini aytishdimi? Hozirgina aytdim-ku. Central Medical Punta Cana. Punta Cana. Punta Cana. Kechirasiz. Uzoq. Ha, gapir. Keyinroq. Soat 5'da, xo'pmi? Yaxshi. Rahmat. Oroldagi biror bir shifoxonaga eringizni olib kelishgani haqida yozuvlar topilmadi. Balki u tibbiy yordamdan voz kechgandir. To'xtang, voz kechgan deysizmi? U hushidan ketgandi. Oyoqlari singan bo'lsa, qanday qilib tibbiy yordamdan voz kechishi mumkin? Uning kredit kartasi ham hech qayerda ishlatilmagan. Telefonidan ham qo'ng'iroq qilinmagan. Yoki batareyani quvvati tugagan, yoki uni chiqarib olishgan.
Balki tez yordam mashinasi yo'lda avtohalokatga uchragandir, balki ular biror chuqurga qulab tushib aloqaga chiqa olmayotgandir. Quloq soling, harakat qilmasak bo'lmaydi, uni topishimiz kerak. Axir biz Balki bizda ma'lumot to'liq emasdir. Bu nima deganingiz? U biror narsa ichganmidi? Yo'q, ichmagandi. Savol berishga haqqim yo'qmi? Savolingizga javob berdim. Bu orolda tez yordam firmalari ko'p. Yagona muvofiqlashtiruvchi yo'q, raqobat katta. Kim birinchi yetib kelsa, o'shanga pul to'lashadi. Bu ajoyib orol, ammo bu yerda pul va shubhali shaxslar hukmronlik qilar ekan. Har bir odam o'z ulushini yurib olgisi keladi. Ayniqsa badavlat amerikaliklar duch kelib qolsa. Ammo men adashayotgan bo'lishim ham mumkin. Agar uni pul uchun garovga olishgan bo'lsa, tez orada aloqaga chiqishadi. 24 soat ichida. Ay, xudoyim. Keyingi qadam nima? Kecha biz yopiq edik, chunki dushanba kuni biz uchun dam olish kuni. Kecha ham hech kim bo'lmagan bu yerda. Yo'q, yo'q, kecha men shu yerda edim. Erim Menni va Jojo ham shu yerda edi. Yo'q, ma'zur tutasiz. Bu yerda hech qanday Menni va Jojo hech qachon ishlamagan. Menni bu yerda ishlamaydi. U xo'jayinning do'stiman. Xo'jayin menman-ku. Tushunarli. Arqali yo'lning nomi Elviodador edi. Yo'q, birorta ham yo'limizning nomi Elviodador emas. Shu yer ekaniga ishonchingiz komilmi? Ha, aynan shu yer edi. Bizda hali biror marta baxtsiz hodisa ro'y bergan emas. Orolda yana 4 ta arqonli yo'l bor. Yo'q, aynan shu yer edi. O't o'chirish stansiyasi yo'l esimda, adashtirmayapman. Bu yerdan yarim soatlik yo'lda ham yana bir arqonli yo'l bor. U yerda ham xuddi shunday arqonlar. U yer ham xuddi shu yo'lga o'xshaydi. Qani bo'la qoling. Isming Jojo, to'g'rimi? Ha? Kecha erimni arqondan tushib ketganda shu yerda eding-ku. Men Mana Jojo. Ayer que el esposo de ella tuvo un accidente, que llamó una ambulancia. Yo no sé, me encantaría ayudarte, pero yo no vine a trabajar anoche, o sea, ayer. Una pregunta, ¿la reconoce? ¿A ella? No. O sizni kimligingizni bilmayman. Nega aldayapsan? Kecha o'zing tez yordam chaqirding-ku. Men aldamayapman. Men hech kimni tanimayman. Men nima ayib ish qildim? Bo'ldi, bo'ldi, o'zingiz. Sen kecha shu yerda eding, tan ol. Kecha shu yerda eding-ku. Men qo'yib yuboring, iltimos. Tan ol. Bo'ldi, bo'ldi, o'zingizni bosing, o'zim hal qilaman, xo'pmi? O'zim hal qilaman. Bo'ldi, bo'ldi. O'zingizni bosing. Menga qarang, u muammo bo'ladi deb qo'rqib gapirmayapti. Qamoqqa olasiz deb o'ylayapti. Balki unga gapirma deb pul berishgandir. Bo'ldi-da endi. Ketinglar, mijozlarimni qo'rqityapsizlar. Axir shu yerda bo'ldi-ku. Yaxshi. Bo'ldi, ketdik endi. Bo'limaga qaytamiz. Yo'q. Keyingi safar yana so'roq qilamiz. Yo'q, nima biz ketishimiz kerak. Yura qoling. Quloq soling, men ketdik. Yo'q, aslida bu yerda bo'lganimiz uchun. Axir o'sha edi. Kechqisi yo'q. Bu ayol jinni bo'lib bo'limiga borib. Menimcha, ularni tergov qilish kerak edi. Balki biror narsani bilishar. Kechasizlar, xavotir olmanglar, hammasi joyida. O'tiring. Yakshanba oqshomi haqida gaplashsak. Bugun pochtamga Lazonna klubidan kuzatuv kamerasi videosi kelib tushdi. Aftidan siz deydasi qattiq ayolga o'xshaysiz. Giyohvand modda iste'mol qilasizmi? Bu bolani o'ldirib qo'yishingizga sal qolibdi. Men o'zimni himoya qildim. Nega bu voqeani yashirdingiz? Chunki bu voqeani Derekning yo'qolishiga aloqasi bor deb o'ylamadim. Anlamasız. Rahmat. Teşekkür. Siz katta biz degan odam bilan urushgansiz. Uni qo'lidan esa ko'p ish keladi. Nega uni so'roq qilmayapsiz unda? Bo'lgiramiz. Aytingchi, eringiz bilan munosabatlaringiz qanday edi? A'lo edi. Bilishimcha, siz uning mol-davlatiga asosiy merosxo'rsiz. Men uning xotiniman. Bu nima? Fotorobot. Nega ularni yopishtirib chiqishmadi? Chunki oroldagi odamlarni yarmi shu suratdagi odamga o'xshaydi. Resurslardan oqilona foydalanishim kerak. Shunaqami? Bo'lmasa resurslaringizni nimaga ishlatasiz? Masalan, hozir siz bilan gaplashyapman. Agar siz bu ish bilan jiddiy shug'ullanmasangiz, men o'zim kirishaman. Ketdik. O nima dedi? Hech narsa. Qidirilmoqda. Ko'rmadingizmi?
forma de pistola. Ey Hudayım, Derek! Derek! Tohta! Tohta, Derek! Qalaysan, biz bilan ketmoqchimisan? Yo'q, yo'q, uzr. Aniqmi? Kechirasizlar, boshqaga o'xshatibman. Mayli. Qahva damlayman. Sen ham ichasan? Yo'q, rahmat. Yeva, 2 kundan beri tuz totganing yo'q. Mayli, suv icharman. Derek Grant 3 kun avval g'oyib bo'lgan. Ular asal oyini orolda o'tkazishayotgan edi. Uni garovga olishgan degan taxminlar tergov tomonidan rad etildi. Politsiya hamon hech kim qo'ng'iroq qilmadimi? Sen hech qanday qo'ng'iroq qilayotganing yo'q, to'g'rimi? Nima? Aslida nima bo'lgandi? Nimandir yashiryapsan, Yeva. Siz shunday deb o'ylaysizmi? Men hamma gapni aytmayapsan deb o'ylayapman. Dada! Balki klubda to'polon bo'lib Derekni o'ldirib qo'yishgandir, yoki kimdir seni o'ldirmoqchi bo'lgan. Lekin Derekni o'ldirgan. Balki u bilan urushib, aytishib qolgandirsiz. Bilmadim. Ammo shuni aniq bilamanki, u sen tufayli g'oyib bo'lgan. Senga meni pullarim kerak deb o'ylayman. Pullaringizga tupurgaman, janob Grant. Men Derekni sevaman. Ha, balki ishonmassiz, ammo uni juda ham yaxshi ko'raman. Doim unga sodiq qolaman. Taxminlaringizga tupurdim. Qo'rqmaysizmi? Yaxshi. Endi orqaga siyaning. Ana shunday. Kameraga salom deng. Endi esa ketdik. Keling. Yaxshi. Uzr, kechirasiz. Bir daqiqa. Xonim, nega shoshasiz? Ana ayol sizdan avval kelgandi. Meni tanidingmi? Yo'q. Bu men. Bu yerda begona ayol. Dildan gaplashadigan xora joy topaylik. Voy! Yo'q! Jin ursin! Yo'q! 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 Voy! Yo'q! To'xtamang bu yerda! Quloq sol, Jojo. Yoki menga bor gapni aytasan, yoki seni tashlab yuboraman. Men uchun deyma, ko'zimga qarab gapir. Erimga nima bo'ldi? Men hech narsa bilmayman, xonim. Tashlab yuboraymi? Yo'q. Yo'q. Men erim bilan shu yerda bo'lganmiz. Ko'zimga qara, mana shu yo'ldan o'tganmiz. To'g'ri. Nega politsiyaga yolg'on gapirding? Mayni, menga bu haqda hech kimga gapirman dedi. Menga u odam juda xavfli dedi. Kim xavfli? Buni bilmayman, chin so'zim. Yo'q, yo'q, bilmayman. Qolging kelyaptimi? Yo'q. Yaxshi, unda ko'zimga qara. Tez yordamni kim chaqirdi? Tez yordamni Mayni chaqirdi. Yaxshi. Mayni u hamma narsani biladi. Yaxshi, yaxshi. Telefon raqami menda bor. 888-555-3210. Qo'rqib, avtojavob bergich gapiryapti. Ammo tovushi aniq Mayniga tegishli. Endi menga ishonasizmi? Rost, rost gapiryapman. Mayni Derek qayerdaligini biladi. Biz Maynini topishimiz kerak. Yuring, ketdik. Qo'lingizni orqaga qiling. O'g'irlik. Nima?
İltimos, o'girilin. Erimni topmaysizlarmi? Qo'yib yubor. Balki Amerikada odamlarni qiynab, aybiga iqror qilishga ruxsat berilgandir, ammo bu yerda emas. Sizga o'z qadr-qimmatingizni saqlagan holda bu yerni tark etish uchun imkoniyat beraman. Zobit Santa sizni Puerto Rico'ga qaytarib olib borib qo'yadi. Siz endi orol uchun persona non grata'sisiz, meni tushungandirsiz. Meni kechirasiz, janob, lekin shamolib kelmasam bo'lmaydi. Balki kishanlarimni yechib qo'yarsiz. Iltimos. Vamos. Kishanni yechmaysizmi? Bo'lmasa menga yordamlashib yuborasiz. Бумажки не оторвете? Buni qarang, yigiti meni suvga itarib yubordi. Bu sizning xonangizmi? Yaxshi unda. Meni kechirasiz. Thank you.
What's up, mama? What's up, papi? Odamlar shunchaki yo'qolmaydi. Yo'q, bu yerda hujjatsiz yashayman. Politsiya ko'rsa deport qiladi. Hozir deport qilishmaganidan qattiq afsuslanasan. Xudo haqqi, qasam ichaman, men hech narsa bilmayman. Derek qayerda? Bilmayman. Tez yordamni sen chaqirding. Men, ammo qo'ng'iroq qilganimda mendan oldin boshqa odam chaqirganini aytishdi. Kim? Bilmayman, xabarim yo'q. Eshikni ochinglar, navbat cho'zilib ketdi. Odam ko'p. Kim bu odamlar? Seni tanishlaringmi? Kim ular? Bu nima? Bu nima? Bu tez yordam shifokorlaridan birining rasmi. Uni qo'lida ko'rib qoldim. Bu haligi ablahni odamlari. Orolda hamma narsa ularga tegishli. Buni hamma biladi. Politsiya, amaldorlar, hatto qizlar ham biladi. Agar aldagan bo'lsang, ahvoling juda yomonlashadi. Hozirgi skammi? Eshikni ochinglar, odamlar kutib qolishdi. Bu yer juda xavfli. Men bilmagan narsalarni gapir. Agar Derekni topmoqchi bo'lsang, juda ehtiyotkor bo'lishing kerak. Men aytgandek ish tut. Eshikni och, yaramas. Yaxshi, yaxshi. Ozgina ushlanib qoldim. Gap yo'q. Uzr og'ayni. Hammasi joyida. Soatga bir qara, shunaqa ham kech qaytasanmi? Oyijon, xavotir olmang, men yaxshiman. Qayerlarda izg'ib yuribsan? Yarim kechasi balo bor. Oyijon, meni kechiring. Do'stim bilan gaplashib qolib ketdim. Mana tanishing, bu yer. Qachon tuzliroq qiz topasan sen? Vahima qilmang, menga xotin kerak emas. Yo sizga nevara kerakmi? Nevaralaringiz ko'p. Gap qaytarma, kunda kunga aytib ketyapsan. Oyijon, o'zimdan meni o'p qo'ying, duo qiling, bo'ptimi? Xudo senga bas kelsin, quloqsiz bola. Yur meni xonamga. Mayli, yaxshi dam oling oyijon. Uxla. Kiraver, bemalol. Oning bilan birga yashaysanmi? Bu yerga birinchi men kelganman. Keyin pul topib, uni ham olib keldim. Meni yurtimda ish topish juda ham qiyin. Og'u furushlikni hisobga olmasak. Ertaga meni shaharga olib borasan. Ikkovimiz o'sha bolani qidirib topamiz. Aytishlaricha yo'qolgan odam 2 sutka ichida topilmasa, uni topish ehtimoli. Ha, bo'ldi, pas qil, asabimni o'ynama. Kechirasan. Ishonchim komil, Derek tirik. Uni qaytarish uchun qo'limdan kelgan hamma ishni qilaman. Buni tushunishing kerak. Tushunaman. Mayli, dam ol. Uyquga to'yishing kerak. Bemalol yotaver. Yaxshi. Bu tumanda qonun yo'q, ota-ona ham yo'q, bildingmi? Ko'rayotganlaring haqiqiy emas. Bu yerdagilar mehmondo'st emas umuman. Hammasi yolg'on. Hoy, kechirasiz. Mana bu yigitni ko'rmadingizmi? Ko'ringchi. Mana. Yo'q, bu yerga politsiyadan qochib kelishadi. Yoki ular begona, yoki ular borligini unutishgan. Shu yerda o'tirib tur. Bir to'da yigitlar yurishuvdi, balki o'shalar ko'rgandir. Mayli, rahmat sizga. Sog' bo'ling. Mana bu yigitni ko'rmadinglarmi? 2 kundan beri yo'q. Agar ko'rgan bo'lsangiz, qayerdaligini aytsangiz yaxshi bo'lar.
Voy, sekiroq. To'xtat, to'xtat, to'xtat. Mana shu yerda. Bu yerda nima bor? To'xta, to'xta, orqaga qayt. Xo'p, nima u? Nega to'xtadik? Bu o'sha. Bu o'sha. Hech kim yo'q-ku. Nega to'xtatding? Nima? Mana o'sha rasm. Nima bu? Shifokorda ham shunaqa rasm bor edi. Mana qara. Nima bu? Bu xullas xo'ras urushtiradigan klub bor. Bu qayerdaligini bilaman. Ketdik. Yo'q, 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 yo'q. Mashinadan tusha ko'rma. Menga qog'ozni ber. Yaxshi. Meni shu yerda kut. Jam. Yo'q, u emas. Voy. Qayerdasan? Uni topdim. Seni eshitmayapman. Nima? Jin ursin seni. Santa sirriga ketyapman. Yerga borma. Yomon joy. Sen sheriging bilan erimni tez yordam mashinasida olib ketuvding. Uni qayerga olib bordinglar? Men tez yordam haydamayman. Мой отец не был образованным человеком. Но он научил разбираться меня в анатомии. И я знаю, где находятся важнейшие органы. Ты не того поймала. Знаешь, живот очень мягкий. Это толстая и тонкая кишка.
Они очень мягкие, их трудно проколоть. А, шлюха! Итак, где мой муж? Я же сказал, я ничего не знаю. Пожалуй, я перейду к селезенке. О, люди ведь живут без селезенки, правда? Говори, где мой муж? Я не знаю. Тогда перейдем к печени. Проколов ее, ты истечешь кровью за 5-6 минут. Ладно, хорошо. Хорошо. Менге хабар jo'natdi. Uni shifoxonaga olib bormadik. Qasam ichaman. Ertasi ertalab ko'p pul ko'tarib Amar keldi. Ishdan bo'shaysan dedi. Bu haqda hech kimga gapirma dedi. Keyin men ishdan ketdim, bildingmi? Aytganini qildim. Senga Amar kerak. Men emas. Uni topishing kerak. Nima qilyapsan? Nima qilyapsan? Amarga xabar yozib qo'ydim. Seni bittada o'ldiradi. Sen hech narsa qila olmading-ku. Oy ahmoq, uydamisan? Timo. Bu nimasi? Meni esladingmi? Garov o'ynayman taniding. Hozir menga erim qayerdaligini aytasan. Xo'sh, erim qayerda? Munitsipal politsiya. Begonalarni uyga bostirib kiribsan, egasiga hujum qilibsan, u o'zini himoya qilib seni otib o'ldirishga haqqi bor. Tima erimni tez yordamda olib ketganini tan oldi. Uni aloqasi bor. Nimaga aloqasi bor? Bilmayman. Hech kimga aytmagin deb pul berishdi. Uni chiqarib yubor. Otimdan yur. Bilasanmi men nima deb o'ylayman? Sen o'zing o'sha bolalarga pul berib eringni o'ldirtirgansan. Keyin seni sotmasliklari uchun ovozlarni o'chirgansan. Boshidanoq barcha zo'ravonlik va qonunbuzarlik faqat sen tomoningdan amalga oshirildi. Sen Omar Tavarizni o'ldirishda va Tima Tavarizni o'ldirishga uringanlikda ayblanib hibsga olinding. Endi sen rasman eringni yo'qolishi va ehtimoliy o'limida asosiy gumondor hisoblanasan. Bilasanmi nima? Hammom, hojatxona va advokat. Istagan tartibda amalga oshirsang bo'ladi. Yaxshi, meni ushladinglar. Ammo erim hali tirik. Uni qutqarishinglar kerak. U hamon shu yerda, uni topinglar. Tergovga boshqarmaga olib boring. Iltimos, menga qarang, erim hali tirik. Uni qutqaringlar. Rosol. Hozir seni tergov qilish uchun boshqarmaga olib boramiz. U yerda seni so'roq qilishadi. Aytgancha, erining otasi bilan singlisi seni qamashimni iltimos qilishdi mendan. Iltimos, erimni qidirib topinglar. Yolvarib so'rayman. Bu burchingiz-ku axir. Omad. Erim tirik. Boshqarmaga ketmayapmiz, to'g'rimi? Nima deb quryapti? Hech narsa. Yur. Tezroq hal qilaylik.
Mana shu yerda. Qani, boshla. Машинадан түш. Сантос. Muammo hal bo'ldimi? Yo'q, sababini bilsang kerak. Yeva? Balki qizini xonasiga kelarsan, gaplashib olardik. Iltimos, unday qilma. Kim? Sekinroq bir. Qizini uyg'otib yuborasan. Toponchani ber. O'tir. Oilamga tegma. Oila? Bo'pti, oilang haqida gaplashamiz. Ular uchun nima qilishga tayyorsan? Quloq sol, bu men edim. Buni men qildim. Tushunyapsanmi? Uni oldida qarzdorman. Avilar oldida. Villa Jaguar klinik doktori. U menga yordam qilgan. Bir yosh qiz bor edi. Uni bo'yida borligini ota-onasi bilsa to'polon bo'lardi. Doktor menga yordam qilgan, bildingmi? Uni oldida qarzdorman. Agar xotinim bilan oilam bilsa, unda... Tushundim, oilangni yaxshi ko'rasan. Erim hozir qayerda? Bilasanmi, doktor... xatoga yo'l qo'yibdi. U suyakni to'g'irlayman deb son arteriyasini kesib yuboribdi. Doktor Erini qutqarish uchun ko'p uringan, ammo natija bo'lmagan. Shu bois mendan bu ishni yopib yuboring deb qattiq iltimos qildi. Aks holda bundan hamma amerikaliklar xabar topsa, klinikasi yopilib ketardi. Shuning uchun Derek bu klinikaga umuman kelmagandek ko'rsatishga harakat qildi. Shuncha vaqt meni aldab yurdingmi? Hatto meni o'ldirishga harakat qilding. Seni yashashga haqqing yo'q. Ey xudo. O'zing kechir. Iltimos bunday qilma. Qizimni oldida o'ldirma. Tan olaman, men yashashga haqqim yo'q. Men gunohkorman, lekin bu yerda emas. Oldingda ikkita yo'l bor. Birinchisi, ikkinchisi. Ikkinchisi shovqinsiz. Istasang, vannada so'yishim mumkin. Va'da beraman, avval seni xotining ko'radi, qizing emas.
Eva, nima bo'ldi senga? Erim o'lgan ekan. Tirik deb yurardim. Derek bilan qiziq vaziyatda tanishganmiz. U meni qutqarib qolgan. Meni o'zgartirgan. Seni o'zing, o'zingni o'zgartirgansan. Chunki senda maqsad bo'lgan. Men bunga yakun yasashim kerak. Hamma dushmanlaring go'rga kirgandan keyingina tinch dam olsang bo'ladi. Qo'y, dahshat gap ekan. Buni qayerda o'qigansan? Uni har oqshom uxlashimdan oldin eshitardim. Qo'rqinchli alla ekan. Men senga yordam beraman. Yo'q, shart emas. Hammasini o'zim qilishim kerak. Ey, qo'lingga nima bo'ldi? Jin ursin. Doktorga borishing kerak. Albatta. Ertaga ertalab boraman. Grant'ni tekshirib bering. Der Grant bizda yo'q. Leta, shu yerdamisan? Qayerdasan, Leta? Nega eshikni ochib qoldirding, Leta? Xaltada kislorod cheklangan. Menga diqqat bilan quloq sol. Erimga nima bo'lganini bilmoqchiman. U amerikalik, oyog'i singan. U qanday o'ldi? Tanasini nima qilishdi? Hammasini bilishim kerak. Shu ma'lumotlarni aytishga tayyormisan? Nimalar deyapsiz? Siz tushunmayapman. Rostami? Dara Grant. Garza, kichkina qizcha, homilador. Abort qilgansan, shunchaki ma'lumot ber. Hech qanday Garzani tanimayman. Homilador qizchadan ham xabarim yo'q. Yaxshi, seni tushundim. Gapir. Shoshmang. Iltimos, nimaga aralashib qolganingizni tushunmayapsiz axir. Rostami? Men menimcha hammasi juda oddiy. To'xtang, to'xtang. Menimcha hozir hamma narsani bilib olish imkoniyati bor. Qarang, monitorga qarang. Ablah, politsiyachi Garzaga Derekni o'lgan deb aytib o'tdi. Yo'q, sizga yordam beraman. Agar meni o'ldirsangiz, eringizni aniq o'ldirishadi. Iltimos. Yo'q.
Uni jarrohlik xonasiga olib boring. Ishlar qalaydi? Yaxshi. Oilangiz yaxshimi? San Fernando'da. Bolalarchi? O'sha yerda, onasi bilan. Bu ayol kim? Amerikalik hamshira, yangi yordamchi. Unga to'la ishonaman. Rostdan. Isming nima? Kristi. Kristi. Silvia Lugo. O'linga nima qilgan? Eshik qisib oldi. Ahmoq eshik ekan. Shunday. Ha. Seni tintib ko'rishim kerak. Lo llevo el Rigo. Flor de chachet. Ay, Luillo, se la tiene apretada. Menga qo'ng'iroq qil. Ketdik. Voy, do'stim. Ahvoling yaxshimi? Ha? Sehrli stingdan berib turasanmi? Sen meni qutqaruvchimsan. Luilla. Katta biz rosa jonimga tegdi. Asabimni tamom qildi. Shu ablaqni masalasini hal qildi. Xo'pmi? 80-yinchi yillardan beri bir xil soch turmagini beradi. Boshqachasiga aqli yetmaydi. Doktor, nimani kutyapsiz? Og'riq qoldiruvchi? Yo'q, yo'q. Meni do'stim chidaydi. To'g'ri moshna. Ha. Shart emas, boshlayver. Hammasini risoladagidek qil. Sabr qiling. Voy, la'nat ablah, nima qilyapsan? Kechirasiz. Kechira qoling endi. Kechir meni, pishirib ye. Sen esa juda ham go'zal ekansan. Sen bilganingni qilaver. Rosa ofati jon ekan. Mana shunday. Men ham ko'ray. Hammasi joyida oshna. Sen chidab berasan. Barakalla. Ana shunday. Og'riq qoldiruvchi. Yaxshi. Hammasi yaxshi bo'ladi. Sen savob ish qilyapsan oshna. Ana bo'ldi. Hammasi ortdi. Sen yaxshi bola ekansan. Juda ham yaxshi bola. Endi buni menga qo'y. Ha. Mana shuni ko'rishni orzu qiluvdim. Haqiqiy hayot bulog'i. Senga rahmat boshna. Yo'q. Boshim aylanyapti. Boshim aylanyapti. Silvia, tuzukmisan? Sen menga nima berding? Og'riq qoldiruvchi. Uxlatib qo'ymoqchi bo'ldingmi? Bu hamshirani qayerdan topding, doktor? Orqaga qarang. Nima? Hech kim qibirlamasin. Qo'lingni ko'tar, tonka. Hoy, hoy. Qo'lingni ko'tar hammang. Toponchani ber. Yerga yot. Yerga yot dedim, dovdir. La'nata. Qurolni menga ber. Sen kimsan?
Men uni xotiniman. Ha. Sen o'sha ayolmisan? Hoy, hoy. Shu shartmida? Nega bunday qilding? Bu g'irt zo'ravonlik. Bu yerda bir-birimizga yordam beryapmiz. Ering chinakam xaloskor. Menda kam uchraydigan saraton boshlangan. Nomi nima doktor? Mieloma. Ha, shunaqa. Ko'p tomonlama mieloma. Buni davolashning yagona yo'li bu umurtqa iligidan o'zak hujayralarini ko'chirib o'tkazish ekan. Bilasanmi, men bu doktorga donor topib berish uchun yaxshigina pul to'laganman. Ammo sen noto'g'ri ish qilibsan, doktor. Voy. Men senga yordam bermoqchiman, xolos. Istasang, odamlarimni chaqirishim mumkin. Hali o'ldirilmaganlarni. Ular sizga yordam berishadi. O'zim chiqib keta olaman. Aminmisan? Bu juda katta bino. Bilasanmi nima? Kristi, sen bilan yeringa katta rahmat. Biz senga yordam beramiz, xavotir olma. La'nat, eshikni yopib qo'yibdi. Ular katta eshikka yo'l olishdi. Yordam berasan, xo'pmi? Ha. Tuzukmisan? Yaxshi. Rasvo qildinglar, galvarslar. Uni nishonga ol. Voy qiz, uni qo'yib yubor. Qo'yib yubor, bo'lmasa o'ldiraman. Sekirroq, sekirroq. O'zida ketsa otib tashla. Biz yo'lga chiqdik. Bilasanmi, bu yordaming uchun senga pul to'lashim mumkin. Baribir insonman-da. Ko'zim och. Donorlik qilgan uchun avvaldan pul berishim kerak edi aslida. Menga mos keladigan donorni topish juda qiyin hozir. Bilasanmi, eringni iligi va mening qat'iy parhezim bilan. Jinursan!
خاطنین قط قرار کن قیقه شاشب سم قیاجم بز آرال دمست شونه بله سمه میانه آرالم ده بو ایشلرن آخر یخش بولمده منگه ایچه درک توپانچه آتشنه بله سمه اوزه خب بله لنتلر گوینگم جنه کنسر ularni ortidan pushti shorti kiygan qizni qidir. Sen ko'rmayapsanmi? Ana u. Chapga bur. Endi o'ngga. Ana u. Ko'rdim. Pushti futbolka, jensi short. Burilish qayerda? Ana bu, kuchli futbolka. Bo'sha. Olg'a, olg'a, olg'a. Tezroq, tezroq mana bu yerga. Mashinadan tushinglar, bo'lib qolinglar. Tezroq harakat qilamiz. Bo'lib qolinglar. Tortinglar. Tezroq, tezroq. Qo'limga tushasizlar. Tezroq, tezroq mashinaga o'tiringlar. Bo'la qol, bo'la qol. Bu ko'k mashina, ha? Biz uni ko'rdik. Tezroq, tezroq. Salom. Ni yaxshimisizlar, qadrdonlar? O, ana u uyga bergan ishda. Katta rahmat. Uyga kiramiz, yura qolinglar. Bo'ldi, yaxshi. Ana shunday bo'ldi sekin. Mani, hijo, ¿qué está sucediendo? ¿En qué problema estás metido, mi hijo? No pasa nada. Hijo, está pasando algo. Nada, mami, no pasa nada. Algo malo estás haciendo, mi hijo. Тебе ранили, Ева. Что? Так, садись. Так. Джим. Бу ерда қола олмаймиз. Бу хавфли. Қайер хавсиз. Hamma yerni tekshiringlar. Hech qayer qolib ketmasin. Hay. Nima qilyapsan, o'g'limga tegma. Buni sizga aloqasi yo'q, kampirsho. Bu men bilan o'g'lingiz o'rtasidagi masala, aralashmang. Esto es una falta de respeto. Cuéntalo. Mami, bájalo. Mami, ya tranquilita. Mami, tranquila. Chequeate todos los otros. Chequeate la cocina, chequeate el baño, todo. Casa te respeta. Doña, cálmese. Está bien que esto no es con usted. Aquí no hay nadie. Esto es con el cabrón de su hijo. Ah, no, papi, no me le falta el respeto. Estate quieto, estate quieto y cállate la boca. Mami. Mami. ¿Quieres que soltarle? No me calmes. Cálmate. Cálmate y te sientas. La casa te respeta. Siéntate. Mira, escúchame. ¿Dónde carajo estás metido? ¿Quién? No sé qué tú me estás hablando a mí. Bu kichkina ukangmi? Bolaga tegma.
tegma dedim. İsmi nima bolakay? Men bilan aylan kelasan. Uni tinch qo'y. Sekirroq gapir. Meni huzurimda baqirma. Ha, yaxshi bolacha ekan. Bo'pti, boshqa uylarni tekshiringlar. Ikki ko'zim senda bo'ladi baribir, itvachcha. Taqir tuquringni o'char. Baland ish shartman. Yo, hamman karmisan. Musiqangni o'chir deyapman. Nima, quloqlaring karmi hammangni? Sen ko'rmading bularni? Mendes. Sen ana uyni tekshir. Raulto, men bilan borasan. Hammang jim o'tir. Bo'ldi, qidiringlar. Han callado, ¿verdad? No sé dónde están. No. Tanto que yo les dejo dinero a ustedes aquí, ¿verdad? Está bien. Los cojo bajando, yo los cojo bajando. Ok. Shovozlar bu yerga kirmadimi? Bu uyda mendan boshqa hech kim yo'q. Agar ularni shu uydan topsam, o'zingizdan ko'ring. Bu yerda shovoz yo'q, bemalol tekshiraver. Shovvozlar bu yerga kirmadimi? Agar shovvozga yordam berganingizni bilib qolsam, jazolashga majbur bo'laman. Qalaysan, chempion? Yaxshi. Shovvozlarni ko'rmadingmi? Yo'qmi? To'pponcha beraymi? Hop. Raul. Raul, senga nima bo'ldi? Og'ayni. Nahotki bu la'natlarni hech kim ko'rmagan bo'lsa. Coño.
Menga kuching yetmaydi. Qani, bo'la qo. Bilasanmi, shu darajaga borishni istamagandim. La'nat qiz. Qani, kela qol. Hunaringni ko'rsat. Qo'lingdan nima keladi, qani? Hoy onaxon, shovva sizni uyingizdami? Meni mag'lub qilmoqchimisan? Qani bu? Yaxshilab urush. Yo'q, yo'q, to'xtang. Uni quroli bor. Qani, bo'la qol, tur. Tur o'rningdan. Qayerdasan? Imkoniyatni qo'ldan berma. Asaloy, qalay o'tdi? Senga yoqdimi? O'ldir! O'ldir uni! Bo'ldi, tinchlaning. Tinchlaninglar. Yeva, bunday qila ko'rma. Kerak emas. Ularni qamoqqa olmaysizmi? Nega baqrayib turibsizlar? To'xtanglar. Meni qo'yib yuboring. Qo'yib yuborging. Bu oralimiz uchun yaxshi bo'lmadi. Unday qilma, Yeva. Sog'lig'ingizni tiklash uchun sayyohlarni o'g'irlamasligingiz kerak. Bu itvachcha juda yomon ish qildi. Menga pichoqni ber. Pichoqni ber, deyapman. Senga aloqasi yo'q, burningni suqma. Bu biznesimga yomon ta'sir qilyapti. Qanaqa biznes? Ishratxonang bilan qimorxonani aytyapsanmi? Sayyohlar kelmasa, qizlarim ishsiz qoladi. Boshqa biznes qilaylikmi? Pichoqni menga ber. Ber, dedim. Ber. Juda yaxshi. Hamma teskari qarab ko'zini yumsin. Hamma shunday qilsin, ayniqsa bolalar. Ko'zingni ochma. Sen shunda ham og'ir kasalsan, baribir o'lasan, to'g'rimi? Ha, unda yordam beraman. Bu boshqa gap. Derek, qo'yib yuboring uni, qo'yib yuboring. Ahvoling yaxshimi? Tuzukmisan? Qani, hamma uy-uyiga tarqalsin. Tomosha tugadi. Tez! Sen, uyga qaytadigan vaqting bo'ldi. O'sha yer sizlarga ma'qul. Ketdik. Endi Orol, xavfsiz makonga aylanish kerak. Men Silvioni rosta kamiga o'ldirmadim. U uxlab qoldi. Qani bolalar, ketinglar. Bo'ldi. Hammasi tushunarlimi? Do'stim Karlos, sizlarni Puerto Rico'ga olib borib qo'yadi. Maykam senda qolaversin. U baxt keltiradi. Rahmat senga. Hammasi uchun. O'zingni avayla. Mayli, xayr. Men. Katta rahmat. Ko'rishguncha. Yana mehmonga kelinglar. Sizlarni sog'inib qolaman. Thank you.
На технической базе киноконцерна «Мосфильм» по заказу кинокомпании «Парадис» в 2014 году. Thank you.